Hali ham sun'iy intellekt bilan pul topishni boshlamadinglarmi? Buni to'g'irlash kerak. Buni birinchi yo'lini ko'rsataman sizlarga. Birinchi yo'li bepul sun'iy intellekt bilan zo'r landing veb-saytlar yaratish. Kelinglar, ko'rsataman. Buning uchun zo'r tool bor, DeepSite degan. Bu DeepSeekdan bepul sun'iy intellekt. Bu bitta prompt bilan zo'r, chiroyli sayt yaratib beradi. Buni tekshirish uchun IDU o'zni veb saytini yaratib, hozirgi sayti bilan taqqoslab tekshirib ko'ramiz. Buning uchun promptni man ChatGPTga yozdiraman, chunki u mandan ko'ra ko'proq tushunadi, mandan ko'ra chiroyliroq yozib beradi. ChatGPTdan so'rayapman va natijani, bergan promptini olib, DeepSeekka berib, hozir saytni natijalarini taqqoslaymiz. Mana, tayyorlab berdi. Endi taqqoslab ko'ramiz buni. Bu bitta promptda yaratilgan sayt. Bosh sahifa, kurslar, bo'limlar, hamma narsa bor. Ro'yxatdan o'tish knopkalari ham bor. Pastga scroll knopka. Chiroyli qilib, современный dizayn bilan zo'r qilib beribdi. Rasmlar ham qo'ygan, даже videoga ham joy qoldirgan. И faktlarni qo'ygan bitiruvchilarimiz. Bu hozir bitta prompt bilan bepul mana shu narsani yasab beryapti bizga. Bepul, bittagina prompt bilan. Yana ozgina ishlasa buni ustida вообще zo'r top qilib yuborsa bo'ladi. IDUga sotsak ham bo'ladi keyin. Bu bitta zo'r yo'li, qolganlarini ham profilimda qo'yib boraman. Shunaqa foydali ma'lumotlardan quruq qolmaslik uchun obuna bo'ling.